Assalomu alaykum akalar, yaxshimisizlar, charchamasdan. Mana legendamiz bitdi, xudo xolasa. Ancha nurab ketuvdi. Ko'rgan bo'lsalaring boshida videoda. Xudo xolasa sotishar ekan, bozorga tayyorlab berdik. Kapotlari yorilib ketuvdi, mana bilishlarini ko'rib turibsizlar, yaltillashlarini. Kapot sepildi. Moldillari yangi qo'yildi. Xudo xolasa eshiklari ham vanna-vanna bo'lib ketuvdi, maytlari chirib ketuvdi. Ko'soy list qo'yib sepildi arkalari bilan. Samarqanddan kelishuvdi akalar. Mana monetlari ham chirib ketuvdi, ko'rgan bo'lsalaring. Xudo xolasa yaxshi bo'ldi. Taylari ham chirib ketuvdi. Kesib o'xshatdi, xudo xolasa. Ancha ochildi mashina. Akalar, xizmat bo'lsa aloqaga chiqarasizlar. Manzil Toshkent Pitay ko'riydi oldida. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar akalar.